Rahmat, jo'ra. E, pashashani eri, moshinani мусор xona qilib yubording, мусор ni tozalab ket. San bir mashina olib o'zgarding, jo'ra. Kursdoshga ham shunday qiladimi? E, salfetkangni ol, mol. Ketdi, bachalar, обед qiluvzi. Ana mashina. E, shataklashmay ke, orqaga ikkitang o'tirasan, balonim tiyib qoladi. Nima yeymiz, osh yeymizmi, lag'mon yeymizmi? Nima yesalaring, moshinada amortizatorni yemaslang bo'ldi, ho'kizlar. Aka, oynani ocholing. E, oynani ochma, мойка qilganman, bijir-bijir dog' bo'lib qoladi. E, o'le. Zatni qizim bilan uchrashuvga bordi. Jigarim, pochta kelib topib kelinglar. Bo'ldi, benzinga 10 ming, 10 ming berib yuboringlar. Alo. Ha, ha. Ye, kursdoshlar pishiqlig'ini qaranglar, e. Do'st jigar deb benzinga pul so'rasa, o'zini jinniga sovuladi. Yotoqxonagacha tashlab qo'y. Profilni bolalar jentelmen bo'ladi. Qizlar chippaqa o'tirg'izib olgan, mana shular tashlab kelaman. Sizlar пешком yetib olinglar. Aytdim, aka, mashina olib o'zgarib qolgan deb. Quttirdimi? Singilchalar, qaysi yo'nalishda o'qiysizlar? Boshlang'ichda, psixologiyada. Prof universitetini yangi